Assalomu alaykum. Samarqanddagi Shanghay hamkorlik tashkiloti sammiti shu kunlarda dunyo miqyosidagi eng katta siyosiy tadbir bo'lib turibdi. Ko'hna shaharda 14 ta davlatning rahbarlari jam bo'lgan. Sammitning ilk kunida ular o'zaro uchrashuvlar o'tkazyapti. Ayrim uchrashuvlar jahondagi geosiyosiy vaziyat fonida alohida e'tiborli. Kecha Xitoy, Eron, Qirg'iziston va Mo'g'uliston yetakchilari yetib kelgandi. Bugun Tojikiston, Turkmaniston, Rossiya, Pokiston, Ozarbayjon, Belarus, Turkiya, Qozog'iston va Hindiston rahbarlari Samarqandga tashrif buyurdi. Aksariyat mehmonlarni aeroportda O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripov kutib oldi. Kun davomida 14 rahbar orasidan ayniqsa Shavkat Mirziyoyevning ish jadvali juda tig'iz bo'ldi. O'zbekiston prezidenti ayni paytgacha oliy darajali mehmonlarning ko'pchiligi bilan ikki tomonlama muzokaralar o'tkazib ulgurdi. Xitoy raisi Si Jinping bilan bo'lgan tadbirlar alohida ahamiyatga ega. Davlat tashrifi maqomidagi anjumanda Shavkat Mirziyoyev Jinpingga oliy darajadagi do'stlik ordenini topshirdi. Rasmiy xabarlardan ma'lum bo'lishicha, O'zbekiston va Xitoy hamkorligining 4 asosiy yo'nalishi: avtomobilsozlik, yashil energetika, qishloq xo'jaligi va infratuzilma bo'ladi. Shu va boshqa yo'nalishlarda jami 15 milliard dollarlik kelishuvlar imzolandi. Taqqoslash uchun, oxirgi 5 yilda Xitoy O'zbekistonga kiritgan investitsiyalar hajmi 10 milliard dollar. Xitoy Qirg'iziston-O'zbekiston temir yo'li qurilishini boshlash haqida 3 tomonlama bitim imzolangani ayniqsa muhim voqea bo'ldi. Ma'lumot uchun, hozirda Xitoy tovarlari O'zbekistonga Rossiya va Qozog'iston orqali kirib keladi. Bundan tashqari Shavkat Mirziyoyev va Pokiston bosh vaziri Shahboz Sharif o'zaro uchrashuvda Trans-Afg'on temir yo'li qurilishini tezlashtirish kerakligini ta'kidlashdi. Shubhasiz, Xitoy va Pokistonga temir yo'lning o'tishi dengizdan to'silgan O'zbekistonga janubiy va sharqiy yo'nalishlarda juda katta imkoniyatlarni ochadi. Shavkat Mirziyoyevning Belarus prezidenti Aleksandr Lukashenko bilan uchrashuvida ham logistikaga oid muhim yangilik yangradi. Ma'lum bo'lishicha, Rossiya va O'zbekiston o'rtasida o'tgan yil yo'lga qo'yilgan Agro Express loyihasiga Belarus ham qo'shilishi mumkin. Bu Belarus va O'zbekiston o'rtasidagi ta'minot zanjirining ishi tezlashishini anglatadi. Shavkat Mirziyoyevning Tojikiston va Qirg'iziston prezidentlari bilan uchrashuvlarida asosiy mavzulardan biri energetika bo'ldi. Emomali Rahmon bilan uchrashuvda Yavon GESi, Sadir Japarov bilan muloqotda esa Qambar Ota 1 GESini qurish ishlarini tezroq boshlash muhimligi ta'kidlandi. O'zbekiston prezidenti kechga yaqin Rossiya prezidenti Vladimir Putin bilan ham uchrashdi. Tashrif doirasida mashinasozlik, kimyo, neft-kimyo va geologiya sohalari bo'yicha 4 milliard 600 million dollarlik yangi investitsiya bitimlari imzolandi. Putin Mirziyoyevga Aleksandr Nevskiy ordenini topshirdi. Sammit doirasida mehmonlar nafaqat Shavkat Mirziyoyev bilan, balki ko'plab o'zaro uchrashuvlar ham o'tkazdi, xususan Vladimir Putinning faolligi e'tiborga molik. Rossiya prezidenti dasturidan Samarqandda naq 10 ta uchrashuv o'rin olgan. Ular orasidan Xitoy, Turkiya, Eron, Hindiston va Ozarbayjon yetakchilari bilan muloqotlari ko'pchilikning diqqat markazida bo'lib turibdi. Putinning boshqa uchrashuvlari, masalan, Qirg'iziston, Turkmaniston va Pokiston rahbarlari bilan muloqotlari boshqa jihatdan ko'pchilikning e'tiborini tortdi. Avvaliga Sadir Japarov uni biroz kuttirib qo'ygan bo'lsa, keyin Serdar Berdimuhammedov yon daftarini, undan so'ng Shahboz Sharif tarjimon ulangan quloqchinni tushirib yubordi. Yuqorida aytganimizdek, jahondagi geosiyosiy vaziyat fonida ikki tomonlama uchrashuvlarning amaliy ahamiyati ertaga bo'lib o'tadigan yalpi yig'ilishdan qolishmaydi. Ma'lumot uchun, sammitga tashrif buyurishi kutilgan Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan Ozarbayjon bilan chegaradagi vaziyat sababli kelmadi. Bugun oqshom mehmonlar sharafiga O'zbekiston prezidenti nomidan norasmiy kechki ovqat tashkil etildi. Bizda hozircha shu. Shanghay hamkorlik tashkiloti kundaligini aynan biz bilan kuzatib boring.